Yulduzga qarab negadir so'z yozdim tili osmonga, balki shu Eh, bizni ham orzular ushlanarmikin? Tug'ilgandirman men. Endi bu orzu emas. Biz allaqachon jahon chempionatidamiz. Endi esa faqatgina milliy terma jamoamizni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Olg'a, O'zbekiston! Bolaligimda bir orzu qilgan edim. O'zbekistonni jahon chempionatida ko'rish. Yillar o'tdi, kutdik, ishondik. Bu bizning tariximiz. Bu bizning faxrimiz. Bu faqatgina futbol emas. Bu butun xalq g'ururi. Bu bizning jamoamiz. Tarix yozilmoqda. Oq bo'rilar, biz sizlar bilanmiz. Dunyo tayyormi? O'zbekiston kelyapti. Olg'a, O'zbekiston! Korrupsiya bo'lmasa, nima bo'lishi mumkinligini kecha futbol ko'rsatdi. Biz birlashdik, endi yursak bo'ladi, zafarlar bundan yuksak bo'ladi. Bu yurakda agar yurt ishqi bo'lsa, dunyoni qaytadan qursak bo'ladi.